Aziz dostlar, bugün ustozimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, o'z kasbiga zo'r mutaxassis Mirzabek Xolmedovning tug'ilgan kuni. Ustoz, Mirzo bo'lsa hali tabriklagani borman. Lekin men 3-4 kundan beri tinmasdan kecha kunduz savob bo'lsin deb xudo xolasa zamonaviy mahalla guzari quryapmiz. Topshiradigan payti kelib qopti. Shu 3 kundan keyin topshirishimiz kerak ekan, shuning uchun tinmasdan kecha kunduz Ustozlar, Umringizga bo'lsin ustoz. Sog'lig'ingiz sog'salomat bo'ling. G'amli, kamli ko'rmang. Mana shunaqa aliga shogirdingiz Valjon Shamshiyev qilmagan ishi yo'q, serqirradingiz-ku. Shuning uchun tinmasdan harakat qilyotib. O'zim kam yesam ham boshqalarga ko'proq bo'lsin deb faqat bitta. Sochlarim o'sib ketganini qarang. Lekin soch o'sdi-yu ustoz, parvosat o'sha. Shudur, o'tar qaytmaydi. Bunu men aytdım, birov aytmaydı. Yamanlık kılı, hudayım kuş görmez. Yaşlılık kılgın, bunu tırmaydı. Sen için varu, yoğunu tutken. Ayolunu horlamaz, seni ayol tutken. Hakiki erkekini ayollar suysun. Ayolunu suyadı, hayatını okkanı.